Hop, bu akamiz bilan navbatdagi shartnomani imzoladik. Taxminan yarim soat, 1 soatdan beri gaplashib turibmiz. O'zi shartnoma qiluvdilar. 68 kvadratga qiluvdilar. Keyin shu yerda turdilar, qaradilar-da, 65 ga sразу shu yerda o'zida o'zgartirdilar. 65 kvadratli, quyoshga qaragan, yuqori qavatdan manzara, plus toza havo, xullas hamma plus tomonlarni hisobga olib turib, shartnomalarni qilib berdik nasib bo'lsa. O'zingizga yoqdimi aka? Yoqdi. Rahmat kattakon. Qanaqa fikrlaringiz bilan endi ozgincha bo'lishing endi. Sizlarga ham rahmat, shunchalik yordam berdilarsiz. Sarvar akamga ham, Jamshid akamga ham, Abdurahmon akamga ham. Bu eng muhimi, tug'ilgan kunimga mana uy sovg'a bo'lyapti. Shunisi bu. Zo'r aka. Xayrli Mana bo'lsin. shunga yetkazganiga shukur. Rahmat kattakon sizlarga. Qanaqa shart asosida oldingiz? Bosh to'lovli to'lovsiz? 60 million to'ladim. 60 million bosh to'lovga. bilan olasiz. Penasiz, Foiz foizsiz. penasiz 5 yilga 5 yilga o'zini narxini bo'lib to'lashga. Xudo Oylik xohlasa, to'lovlar yaxshi niyatda qulaydan oldik. chiqdimi? Va chiqdi, mana endi hozir to'lab kelamiz. Xudo xohlasa. Sekin borib, xudo xohlasa. Rahmat sizlarga kattakon. Zo'r aka. Ishlaringizga rivoj bersin. Rahmat. Bitta qisqacha aytsangiz, nimaga o'zi bu yerdan olasiz? Birinchisi, nimaga desangiz, imенно yetmaymiz, atrofda qurilish firmalar bor, masalan. Sizlarga endi 5-1 dahasidagi uylarni ko'rib, anchadan beri kuzatdim. Ishonch bo'lgani uchun shu yerga keldim. Lider Proyektni ham bu yil oxiriga topshiramiz. Bu o'shanga qarasam qurilgan, hammasi joyida. Ishonib masjidga keldik. Loyiha ham yoqdi, Loyiha ham lokatsiyasi. yoqdi, albatta. har tomonlama. Gap bo'lishi mumkin emas. Oydin sentridan Lokatsiyaga nisbatan narx qulaymi? Da, qulay. Xudo xohlasa. Shunisiga ham rahmat. Zo'r. Xayrli bo'lsin aka. Rahmat. Tabriklab qo'yaman. Shartnomalar berildi. Xudo xohlasa. 60 millionlikda aytgancha kichkina sovg'alarimiz ham bor. Uni berib topshirib qo'yamiz. Shu dazmolmi, tifaldan bittasini tanlab olsalar bo'ladi, xudo xohlasa. Rahmat. Rahmat, sog' Salomat bo'ling. bo'ling. Charchaning.